Yosh edik. Xurshid Davron bir kvartirada yashardi. U mana bitta prostacha bog'ni o'rtasida edi. Qish payti ikkovimiz o'girilib ikki tarafga qarab she'r yozganman, yozishganmiz. Shunda shu she'r yozilgan va ertasi Xurshid yozuvchilar uyushmasida mushoira bo'lgan edi. Shunda "Usmon bir she'r yozdi kecha, menga juda yoqdi, shuni o'qib bersin", degan. Shuni she'rda o'qib berganman. Qiynaladi oftobni kutib, yomg'irlarda ibigan shahar. Uxlab qolding yig'lab, qon yutib, ko'ringanda ufuqda sahar. Men taqdirdan hech nolimayman, gar almashdi shomga tongimni. Olib keldi bu oqshom bilan uzoqlarda qolgan jonimni. Mening sarson umrimga oydin rivoj tilab u chekdi fig'on. Oyog'ini tavob qildim men, dunyoda eng omadsiz o'g'lon. U hech narsa qilmadi talab, ming o'rgildi qoshi ko'zimdan. Uning qaro sochlarini silab, butun kechdim hatto o'zimdan. Yomg'ir yog'di mayda maydalab, mayda mayda bo'ldi yuragim. Tong otguncha qayta qaytalab "Sevasanmi?" deya so'radim. Qiynaladi oftobni kutib, yomg'irlarda ibigan shahar. Sen ketasan qayga qon yutib, meni qayga boshlaydi sahar? Yomg'ir.